Ixlos School maktabining asosiy maqsadi bitiruvchilarni dunyoning yetakchi universitetlariga tayyorlashdir. Buning uchun biz quyidagi strategiyalarni amalga oshiramiz. O'quvchilarimizni birinchi sinfdan boshlab matematika va ingliz tili fanlarini chuqurroq o'rganishlariga katta e'tibor qaratamiz. Bu asosiy fanlarda mustahkam bilim olishga yordam beradi va kelajakdagi muvaffaqiyatlar poydevori bo'lib xizmat qiladi. Katta yoshdagi o'quvchilarimiz uchun IELTS va SAT imtihonlariga maxsus tayyorgarlik kurslari tashkil etilgan. Ushbu darslar natijaga erishish uchun tajribali ustozlar tomonidan olib boriladi. 7-sinfdan boshlab o'quvchilarimizga xalqaro va mahalliy olimpiadalardagi muvaffaqiyatlari, GPA ko'rsatkichlari va sport musobaqalaridagi muvaffaqiyatlarini o'z ichiga olgan portfolio yaratamiz. Bu esa ularning kelajakda yetakchi universitetlarga grant asosida kirishlariga imkoniyat yaratadi. 9-sinfdan boshlab o'quvchilarimizga xalqaro universitetlarga hujjatlarni topshirishda to'liq yordam beramiz. Shu jumladan, hujjatlarni tayyorlashda va arizalarni topshirish jarayonlarini boshqarishda ko'maklashamiz. Ixlos School farzandingizni dunyo miqyosidagi universitetlarga kirishini kafolatlaydi. Bizning tajribamiz va yondashuvimizga ishoning. Farzandingiz kelajagi biz bilan porloq bo'ladi.